Bir yoki 2 daqiqa vaqt o'tdi va bizda tepadan xabar kelmoqda. Binance hamyonimizga 2,5 dollar miqdordagi pullar kelib tushgan. Xo'p, buni kirish orqali tekshirib olamiz va vaqtga e'tibor bering. Bu yerda 22:29. Ya'ni mana shu vaqtda kelib tushgan. Tepadagi vaqtga e'tibor beradigan bo'lsangiz 22:30. Ya'ni hozirning o'zida 100% pullarimizni to'lab berdi. Bu sayt orqali demak, pul ishlab borsak bo'ladi. Hammaga salom do'stlar, sizlar Terabyte TV YouTube kanalidasiz va biz bilan birgalikda internetda qanday qilib sarmoyasiz yoki da sarmoya kiritgan holatda pul ishlash yo'llarini o'rganib borishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun esa do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, videolarga like bosib, kommentariyada o'z izohingizni yozib qoldirsangiz, konkurs ishtirokchisiga aylanasiz va 100 rubl miqdordagi pullarni yutib olishingiz mumkin. Hozir esa do'stlar, oxirgi videomiz linkini nusxalagan holatda bugungi videomiz g'olibini aniqlab olamiz. Mana do'stlar, random saytimizga ham kirib oldik. Bu yerda linkni joylashtiramiz va reach tugmasini bosish orqali g'olibni aniqlab olamiz. Xo'p, 78 ta kommentariy mavjud va pick a winner tugmasini bosadigan bo'lsak, Kamila Shurov nikli obunachimiz izlayapman deb kommentariy yozib qoldiribdilar va bugungi videomiz g'olibiga aylandilar. Telegram orqali bizga aloqaga chiqsangiz, 100% pullaringizni o'tkazib beramiz. Hozir esa videoni o'tkazib borishga shoshilmang. Bugungi yangi sayt haqida ma'lumot berib o'taman. Mana do'stlar, bugungi video obzorimizdagi saytga ham kirib oldik. Sayt manzili albatta video kommentariyasi va opisaniyada bo'ladi. Bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Saytga kirganimizda mana shu ko'rinishda oyna ochiladi, ya'ni saytdan ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak. Ro'yxatdan o'tish uchun esa do'stlar, bu yerda email pochta ikkita bir xil parol kiritgan holatda sign up tugmasini bossangiz bo'ldi, ro'yxatdan o'tgan hisoblanasiz. Shu o'rinda yana bir eslatma, bu sayt reklama asosida suratga olinmoqda, shuni ham esdan chiqarmaysiz. Hozir men o'z akkauntimga kirib, sayt haqida batafsil ma'lumot berib o'taman. Mana do'stlar, saytga ham kirib oldik. Saytga kirishimiz bilan bizga mana bunday ko'rinishda sayt haqida ma'lumotlar taqdim etiladi, ya'ni bu sayt orqali VIP darajalar sotib olib, pul ishlab borishingiz mumkin. Hop, o'qib chiqsangiz ham bo'ladi yoki da icon tugmasini bosish orqali saytning главный menyusiga o'tib olsangiz ham bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, главный menyuimizda mana shu ko'rinishda oyna ochiladi, ya'ni bu yerda pul kiritish, chiqarish ilovasi ham mavjud va kompaniya profili haqida ma'lumotlar taqdim etilgan. Pastroqqa tushadigan bo'lsak, VIP darajalar va buni VIP bo'limiga o'tish orqali ham ko'rsak bo'ladi. Pastda bizda Home, Task, Team, VIP va Me bo'limlari mavjud. VIP bo'limining ustiga bir marta bosadigan bo'lsangiz, bizda VIP 0 ham mavjud ekan, lekin bu orqali pul ishlashning imkoni yo'q. VIP 1imiz deysa do'stlar, adashmasam 10 dollar evaziga sotib olasiz. Hozir men VIP 1ni sotib olganman va kuniga 2,5 dollardan ishlab borishingiz mumkin. Bu degani 10 kun davomida kiritgan summangizni uje foydada chiqarib olsangiz bo'ladi bu sayt orqali. Saytning yangiligini inobatga oladigan bo'lsak, menimcha saytga sarmoya kiritib ishlab ko'rsa bo'ladi 10 dollar evaziga. Xo'p, pastroqqa tushadigan bo'lsak, 50 dollar kiritgan holatda kuniga 12.75 sentdan ishlab borishingiz mumkin. Bu ham yaxshi, lekin bu yoqda 150 dollar va kuniga 39 dollardan ishlashingiz mumkin. Shu o'rinda yana bir eslatma do'stlar, maksimal mana shu VIP 2 gacha sarmoya kiritishingizni tavsiya beraman. Bundan bu yoqda juda katta risk, ya'ni sayt yopilib ketsa pullaringizga kuyib qolishingiz mumkin. Yoki da VIP 1 da minimal darajada ishlab ko'rishingiz ham mumkin. Xo'p, pastroqqa tushadigan bo'lsak, bu yerda VIP darajalarining summasi ham ortadi va kunlik ishlash summangiz ham ortib boraveradi. Endi xohish o'zingizda, xohlasangiz sarmoya kiritib ishlab ko'ring yoki da shunchaki videoni tomosha qiling do'stlar. Xo'p, VIP darajalarini tanishtirib o'tdim. Endi esa bu yerda saytga qanday qilib pul kiritamiz? Home bo'limidan kiritsak ham bo'ladi yoki da Me bo'limiga o'tish orqali ham saytga sarmoya kiritsak bo'ladi. Hozir bizga qulayroq Me bo'limi, ya'ni pastroqda turibdi Recharge. Recharge tugmasini bosadigan bo'lsak do'stlar, bu yerda xo'p, qaysi usulda to'lovni amalga oshirmoqchisiz? TRX, BNB yoki da TRC20, ya'ni USDT orqali. Menimcha hammaga qulay USDT, bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana bunday tarzda QR kodini beradi, ya'ni skaner qilish orqali ham to'lovni amalga oshirsangiz bo'ladi yoki da linkini taqdim etgan buni nusxalab olib, xohlasangiz Binance yoki da Payeer orqali to'lovni amalga oshirib, bemalol saytda ishlab borsangiz bo'ladi. Pulni kiritgandan so'ng Recharge Complete tugmasini bosasiz va pastroqda ma'lumotlar berilgan 1 daqiqadan 3 daqiqagacha bo'lgan vaqtda saytga pullaringiz kelib tushadi va bemalol xohlagan VIP darajangizni sotib olib, pul ishlab borsangiz bo'ladi. Albatta, hammasi o'zingizga bog'liq do'stlar. Xo'p, VIP darajalarni sotib olgandan so'ng qanday qilib pul ishlayman deganlar uchun hozir tushuntirib o'taman. Bu yerda avtomatik pul ishlanadi, ya'ni
Task bo'limiga o'tadigan bo'lsak, kunlik vazifalar taqdim etiladi. Mana bunday tarzda. Mana shuni to complete tugmasini bosish orqali vazifani bajarib, kunlik daromadingizni olib borsangiz bo'ladi. Hozir siz bilan birgalikda hammasini bajarib o'tamiz va video oxirida saytdan pul yechib ham ko'rsatib o'taman. Shuning uchun videoni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qilib boring, albatta siz uchun foydali bo'ladi. Bu yerda do'stlar to complete tugmasini bir marta bosamiz va complete 8 xil degan yozuv chiqdi. Complete bo'limiga o'tadigan bo'lsak, bizda vazifalar bajarildi va har 24 soatda bir marta mana shunday vazifani bajarish orqali avtomatik ravishda saytdan pul ishlab borishimiz mumkin. Albatta VIP daraja sotib olgan holatda shuni ham esdan chiqarmaysiz. Mey bo'limiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda hisobimiz 0 edi, hozir esa 2.5 dollar qo'shildi. Bemalol bu pullarni withdraw tugmasini bosish orqali yechib olsak bo'ladi. Undan avval esa saytni qolgan menyularini ko'rsatib o'tsam, bu yerda team bo'limiga o'tadigan bo'lsak, saytda referral tizim ham mavjud. Mana bunday tarzda sizga havola taqdim etiladi. Ya'ni o'z do'stlaringizni chaqirib, saytda pul ishlab borishingiz uchun. Mana bu yerda esa saytga nechta do'stingizni taklif qilganingiz, ular saytga pul kiritgan yoki yo'q, qancha ishlaganigacha ma'lumotlar olib borishingiz mumkin. Ya'ni do'stlar orqali ham saytda pul ishlab borsak bo'ladi. Bu yerda birinchi darajali do'stlardan 12% gacha, ikkinchisidan 3% va uchinchisidan 1% gacha pul ishlab borsangiz bo'ladi. Hop, endi esa mey bo'limiga o'tadigan bo'lsak, mana bunday tarzda bo'limlar mavjud, ya'ni account bo'limi, accountingizni nastroykalarini o'zgartirib qo'ysangiz bo'ladi. Recharge, ya'ni pul kiritish menyusi, withdraw chiqarish, bu yerda finance record, saytga pul kiritganingiz, chiqarganingiz haqida ma'lumotlar, bu yerda transfer, ishlagan pulingizni qayta investitsiya qilsangiz bo'ladi, change password, ya'ni saytga kirish passwordingizni o'zgartirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Agarda kimgadir sayt yoqmagan bo'lsa, bemalol sign out tugmasini bosib chiqib ketsangiz ham bo'laveradi. Hozir esa do'stlar, biz saytdan qanday qilib pul chiqarish to'g'risida gaplashib o'tamiz. Endi esa withdraw tugmasini bir marta bosamiz. Xo'p, bu yerda ko'rishingiz mumkin, tersi 20 da to'lov amalga oshiriladi va minimal pul yechish bu yerda 1 dollarni tashkil etar ekan, bu yog'i maksimal darajagacha ketaveradi. Ya'ni xohlaganingizcha pul chiqarishingiz mumkin. Xo'p, bu yerga qancha yechmoqchimiz shuni yozib qoldiramiz. 2.5 dollar va withdraw adres. Hozir men withdraw adresimni Binance Hamion'da sizlarga ko'rsatib o'taman. Albatta Binance ochganlar bo'lsa, bemalol mana shu adresni kiritgan holatda saytdan pul chiqarsangiz bo'ladi yoki da Pair ishlatayotganlar bo'lsa, Pairdan ham olishingiz mumkin. Hozir esa men Binance misolida ko'rsatib o'taman. Mana do'stlar, Binance Hamion'ga ham kirib oldik. Bu yerda pastroqda menyular mavjud, ya'ni wallet bo'limiga o'tadigan bo'lsangiz, bu yerda deposit tugmasi turibdi. Mana shuni ustiga bir marta bosasiz va bizda tayyor turibdi, ya'ni TRX. Sizda agar chiqmaydigan bo'lsa, bemalol search coins tugmasini bosib, TRX'ni qidirib topib olsangiz ham bo'ladi. Mana bunday tarzda ustiga bosadigan bo'lsak, TRX 20 ustiga bir marta bosamiz, mana bu adresni nusxalab olishimiz kerak va saytga obratni qaytgan holatda mana shu adresni kiritamiz. Va bu yerda ko'rishingiz mumkin, adresni kiritdik va pasportimizni kiritishimiz kerak. Mana bunday tarzda pasportni kiritamiz, confirm qilsak bo'ldi. Withdraw 8 full degan yozuv chiqishi kerak. Withdraw 8 full degan yozuv chiqdi. Adashmasam, sayt pullarni 1 yoki 2 daqiqa ichida to'lab beradi. Hozir pulni 100% to'lashi bilan videoni davom ettiramiz. Va mana do'stlar, oradan 1 yoki 2 daqiqa vaqt o'tdi va bizda tepadan xabar kelmoqda. Binance hamyonimizga 2.5 dollar miqdordagi pullar kelib tushgan. Xo'p, buni kirish orqali tekshirib olamiz va vaqtga e'tibor bering. Bu yerda 22:29. Ya'ni mana shu vaqtda kelib tushgan. Tepadagi vaqtga e'tibor beradigan bo'lsangiz 22:30. Ya'ni hozirning o'zida 100% pullarimizni to'lab berdi bu sayt orqali, demak, pul ishlab borsak bo'ladi. Albatta VIP daraja sotib olgan holatda pul ishlanadi, shuni ham esdan chiqarmaysiz. Demak do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosish, kommentariyada izoh yozib qoldirish esdan chiqmasin. Eng asosiysi kanalimizga obuna bo'lib qo'ying shu kabi va bundanda qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun. Hammaga rahmat do'stlar, kelgusi videolarda ko'rishguncha.